Mavluda Asalxo'jayeva og'ir judolik. Siz uchun butun O'zbekiston bo'ylab travertin va atochentalarni ustalarimiz 12 viloyat bo'ylab tayyorlab berishadi. Travertinlarimizga 10 yil garantiya va barcha mahsuloti o'zidan bo'lgan travertin 100 ming so'mdan boshlanib 150 ming so'mgacha. Mana bu ko'rib turganingiz 100 ming so'mdan tayyor bo'lgan atochentalarimizdir. Sizga ustalarimizning raqamlari kerak bo'lsa, mana bu yerda yozilgan raqamlarga qo'ng'iroq qiling va barcha xizmatlardan foydalaning. Assalomu alaykum aziz muxlis. Agarda kanalimizda mehmon bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni va videolar davomida bir dona like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Mavluda Asalxo'jayevaning turmush o'rtog'i vafot etdi. Bu haqda xonanda Instagramdagi sahifasida ma'lum qildi. 26 aprel kuni turmush o'rtog'im Davlet Klechev bu dunyodan ko'z yumdilar. Janoza 27 aprel peshinda Islom ota masjidida o'qiladi deb yozdi xonanda. Mavluda Asalxo'jayeva intervyulardan birida turmush o'rtog'i bilan qanday tanishgani haqida quyidagicha hikoya qilib bergan edi. Destan ansamblda Davlet ismli yigit bilan tanishib qolganman. Ish jarayonida bir-birimizga ko'ngil qo'yib, oila qurishga qaror qilganmiz. Ammo u uylanib ajrashgan va 2 nafar farzandi bor edi. Albatta, u bilan oila qurishim yaqinlarimga yoqmagan. Biroq men uning farzandlari borligini tabiiy qabul qilganman. Bolalarning ko'ngli o'ksimasin deb chiroyli kiyimlar oldirib, bolalarga yuborardik degan edi Mavluda Asalxo'jayeva. Xonanda turmush o'rtog'ining bir necha yil avval og'ir kasallikka chalingani haqida ham so'zlab bergandi. Turmush o'rtog'im kasallikka chalinib, qattiq og'rigan. Uni davolatish uchun qo'ldan kelgancha harakat qilganman. Bormagan shifokorim qolmagan, ammo o'sha paytda turmush o'rtog'imdan ajrashibdi, tashlab ketibdi degan gap so'zlar juda og'ir botgan edi. Aslida men buni kimgadir isbotlashim shart emas, lekin baribir xalq orasidagi pichir-pichirlar asabga tegar ekan degan edi Mavluda Asalxo'jayeva. Mavluda Asalxo'jayeva oilasida bo'lgan og'ir judolik sababli kanalimiz nomidan o'z ta'ziyamizni bildiramiz va Mavluda Asalxo'jayeva muxlislari video ostida bir dona like tugmasini bosib, kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldiring.